har bir inson kasb tanlayotganda bolaligidagi biron bir ushalmagan orzusi yoki armonini amalga oshirishni o'ylaydi. Siz aynan bu sohani tanlashingizga nima sabab bo'lgan? Men bu sohani tanlashimga yoshligimizda onamlar faqat o'z sochlariga anaqa berishdi, fason berishdi, xohlar edilar. Voy bitta qizimni salonchi qilaman, bitta qizimni salonchi qilaman dedilar. Meni salonga berdilar. O'zimizda rayonimizda eng oldi salonchilardan bo'lgan, ya'ni ustozim Nazira opa degan bor edilar. O'z davrlarini juda oldi salonchi edilar. Shu qizimni o'zingizga o'xshagan zo'r master qilib berasiz deganlarini eslayman. Shunda menda nima bo'lganki, men onamga yordam berishim kerak. Go'zallashlarga yordam berishim kerak degan anaqa bilan men shu bilan salon sohasiga kirib ketdim. Stilist vizajist kursini chuqur o'rganishni boshladim va shu ustozimdan juda ko'p narsalar oldim. Shu sohani saylaganimdan hozir xursandman. Ustozim ham men bilan faxrlanadilar. Men ham ularning haqlariga haligacha duo qilaman va shu insonga shogird bo'lganimdan juda ham xursandman. Mana alhamdulillah qo'limdan 10 minglab kelinlar o'tdi. Xudoga shukr, hammalari xursand. Shu darajaga yetishimga avvalambor Alloh, keyin ota-onamning duolari va ustozimning duolari.